Sizlar uchun joylab boramiz, like bosing. Obuna bo'lamiz. 50 ta obunachidan. Ajdarho ma'budi shartni buzgani uchun qochishga majbur bo'ldim. Javobgarlik uni zimmasida. Patachkada bo'lib qo'ying. U enangni ko'rsatadi. Mana. Ya. Uya. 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 Oy ey. Wow, wow, bro. Dada Yon, qayerdasiz? Dada, tezroq qaytib keling. Dada, yomon odamlardan qochib ketyapman. Bu qizaloqning ismi Linyi. Onasining ismi esa Linsini. Uni o'gay otasi bor. Ismi Xiaochen. Men va qizimdan tashqari yana bitta farzandim bor. Enangni uch qo'rg'onidan ko'rsataman. Ajdarho saroyi hammasi yig'ilsin. Siyan viloyatiga ketamiz. Biz shu yerdamiz. Ajdarho jigarni 3 daqiqada pishiring. Longsiu vertolyotni shimoliy chegara qamoqxonasiga olib kelsin. Xiaochen, Sharqiy imperatorni o'z boshimchalik bilan o'ldirdi. 5 yilga qamalgan. Sen shartni buzding. Darhol qamoqxonaga qayt. Lekin qizim xavf ostida turibdi. Qizimga ozor berishdi. Darhol yo'limdan qochib bo'lmasam, onangni qornidan tushganingga pushaymon qildiraman. Xiaochen, sen hozir shunchaki mahbussan. O'zingga zarar qilmasligingni maslahat beraman. Xatoni takrorlama. Qamoqxonaga qayt. Xiaochen, yolg'iz o'zing butun Ajdarho mamlakatiga qarshi chiqmoqchimisan? Qonun bilan o'ynashmoqchimisan, a? Senga aytib qo'yay, bunga haqqing yo'q. Sen hozir shunchaki mahbussan. Men mahbusmanmi? Sizlar haqiqatan ham meni aybdor deysizmi? 3000 dan ortiq janglarda qatnashdim. Qora Burgut tog'i va Sharqiy it imperatorni yo'q qildim. Haqiqatan ham aybdormanmi? Sharqiy imperatorni o'ldirding. Ikkita davlat o'rtasida nizo kelib chiqdi. Ular meni odamlarim, qariyalar, bolalarni o'ldirdi. Qanday qilib ularni o'ldirmasligim mumkin? Umumiy manfaatlarga zarar yetkazding. O'sha manfaatlaring qira olmaydigan narsani o'zim qilaman. Hozir qizim Siyanda xavf ostida. Menga umumiy manfaatlaring nima qilayotganini aytib berchi. Yo'limdan qoch. O'z odamlarimga qarshi qurol ko'tarishga majburlama. Buyruqqa bo'ysunmayapti. O'q uzishga tayyorlaning.